o'tgan zamonda, quyosh chiqqan tomonda bir mamlakat bor edi, go'zal bir gulzor edi. Osuda mamlakatni, ulkan bir saltanatni Odil shoh boshqarardi. Hambaxtiyor yashardi, go'zal Gulruh shoh qizi. Gul bo'libdi o'tgan izi, barpo qildi gulzor bog', unda shohning ko'ngli chog'. Oqil nomli yosh me'mor quribdi ko'p arku minor, hammadan rahmat oldi, Gulruhga yoqib qoldi. Bir yurtdagi obodlik, odamlardagi shodlik, yovuz ruhning jim buzdi, yomon rejalar tuzdi. To'planganda minglab jin bildirdi bor niyati, bemehr farzandlarim, ham ko'rakchi qandlarim. Odamlar shod yashasa, tinchlikda osh ochsa, biz davron surolmaymiz, qarab tik turolmaymiz. Zulmatlar zulmini, yovuzlik tuxumini eltaylik, ular tamom yasholmasin tinch onam. Kazzob o'g'lin saylab, qing'ir boshin silab, dedi bolam ishtag'am, tilashganingni aylajam. Sichqon tarozisin olib bor, mahlingni ishga sol, rost so'zlama hech jonga, o'rgatma kru yolg'onga. Umrni mangu desa, bir-birin haqqini yesa, hiylalarni o'rgatdi, jang usulini ko'rsatdi.